Samir. Bugun biz to'xtab turib 5 sekundga 100 000. Alo, assalomu alaykum akalar, sizlar bilan salomlashib bo'ldik, bolalar. Qani, bugun biz sizlar bilan 110 000 so'mlik akkaunt, 55 000 so'mlik akkaunt va 10 000 so'mlik akkauntlarni ko'rib chiqamiz. Ukam va o'rtog'imga bergan do'stlarimga katta rahmat. Qani, ketdik. Mana ko'rasizlar, 55 000 so'mlik akkaunt, bu ukam akkaunti. Hozir kirardim u akkauntga, ukam video tushiryapti ekan, shunga kirmay qo'ya qoldim, shuni ko'rsataman. Qani, ko'ramiz. Yirtib olinmagan, 26 korreksiya. Qani, kelamiz kiyimlardan. O, mana kiyim bor. Mana kiyim bor, mana. 10 yuziga tushirib qo'ygan bo'lsa, necha yuziga ham tushirgan. Mana u ham bor ekan. Mana kam kiyim bor ekan. 11 ta kiyim bor ekan. Mana kiyim qayerdan kelgan? Yo'q. Bu yoqda menga boshqa kiyim ekan. 11 ta, 15 ta kiyimlar nimadir. Короче, mana u ham bor ekan. Qaysi? Vau, mana bu qanchadirga ham beriladi. Qanchadir. Ana unga. Серебро ga qanchadir серебро ga ham olsa bo'ladimi? Mana bu kiyim, hamma biladi buni. Mana kiyimlardan uncha kiyim yo'q, kaskalar. 5 ta bor ekan. Mana мифик kaska. Mana bu kaska nimadandir kesdan keluvdimi? Birin kesdan keluvdi, shu kesdan keluvdi. Mana kaska ham bor ekan. Ikkinchi bu normal bir xunukroq ekan. Kim? Bu shapkalardan ikkita миф shapka, u suvnikida bo'lsa ham bor ekan. O, 55 so'm, 5000 so'mga arziydimi? Kommentga yozinglar. Mana qayerdan keyin, ha, anaqadan beriladi. Shapkalar uncha yo'q ko'radigan. Endi qani, ketdik, очки ga kiramiz. Очки dan ko'radigan narsa yo'q. Shu endi boshdan ham bitta va bitta kristalga olinadigan mana bor ekan. Qizil kristalga olinadigan kiyimlardan нормальный kiyim yo'q. Bu yerda menga yoqadigan kiyim, mana menga yoqadi. Menga rosa yoqadi mana shu zo'r kiyim, mana yoqadi menga. Mana shu zo'r turadi. Past ishtoni bormikan buni? Papkalardan yettita bor ekan. Yufkam bor. Endi ishtonadan past qismi yo'q ekan. Mana oyoq kiyimi, oyoq kiyimlardan mana bu bor ekan, menga yoqadi. Ko'm-ko'k kiyimlar tushib ketadi. Yashil ham bor, yashil ham bor ekan. Qanaqalar? Qanaqa, mana bu ham bor ekan. Bunaqadan uch xili bor ekan, oqi ham bor ekan. Mana endi so'mga taqadigan bitta, endi boshlardan tashlab turinglar. Bagi bor ekan, bitta bagi eski bor ekan. Qurollardan 416 ga M16 A4 ga ham bor ekan. Ularga ham bor. M24 ga bor, ABMga bor. Nima bu? Nima? Vini. Vin 94 ga ham bor ekan. Hozir SSga ham bor ekan, SKSga bor ekan, Miniga ham bor ekan. Uziga bor, Yumbiga ikkita, Viktorga bitta. Nomi Saygaga bor ekan. TPSga bor ekan. Pulemyotga ikkita skin. Tovaga uchta skin. O, anavi olibdi-yu yuztaga. Yana oldim. Nima qilish? Shuncha bor. Hozirda. Effekt ham bo'lishi kerak. Qani. Oltita mebelga 44 ta kiyimi, jami 110 ta. Короче, да. Qani. Bo'ldi, akalar, shu bilan endi 10 000 so'mlik akkauntga kiramiz. Qani, go. Mana 10 000 so'mlik akkauntga ham kirib oldik. 15 000 so'mlik, 10 000 so'mni kirib oldik. Mana 12 kolleksiya kiyimlarni ko'ramiz. Bunday qiziq narsa ham bo'lmaydi. Kiyimlardan bor normal. Oltitagina, beshtada, oltitagina ham bor. Beshta o'zini bittasini beradi. Shapkalardan yo'q. Очки da mana очки bor ekan. Bunda hammada bo'lsa kerak. Betga shishmala yo'q. Kiyimlardan men yoqtirgan sariq bor ekan. Popkadan bitta, ishtondan yo'q. Oyoq kiyimlardan ham yo'q. Qani endi boshina. Boshiga bitta baykiga doim bersa kerak o'zi. Mana bunga bor ekan. M24ga bor. Miniga bor. Uziga bor. U bizonga bor ekan. Menda yo'q mana shu bizon, pilot bor ekan. Qani endi mana shu bilan endi 110 000 so'm akkauntga kirib olamiz. Bunda ish bilan ham yo'q edi. Akalar, mana o'zim akkauntimga kirib oldim. Mana ko'ramiz. Bu o'zim akkauntim kiyimlardan. Mana ko'ryapsizlar mumkin o'zinglar to'xtatib, mana sekin ikkita katta bilan kichik yer olingan. Mana kiyimim bor. Mana shu kiyimlar o'zi sekin ko'rib olasizlar, to'xtatib to'xtatib mana sekin ham qilyapman. Buni ham kiyim bor. Mana sekin o'tkazyapman terlab, o'zinglar sekin ko'rib olasizlar. Mana 16-da erta olingan. Divan. Burada шлем larga o'tamiz. Шлем larni mana shu ko'rishib olishlar mumkin. Yettita шлем bor. Qani endi shapkalardan mana ko'rib olishlar mumkin. Bunday qilamiz hozir. Bunday qilamiz. Bunday qilib olamiz hozir. Mana. Ikkinchi bo'lmaydi o'zi. Endi очки lar, shapkalarga keldik. Mana shapkalardan o'zlar to'xtatib, sekin ko'rib olasizlar. Mana ikkala mashina bor mana. Normal shapka yo'q. Desam bo'ladi. Mefitlar bor, mana ikkinchi endi mefit bor, birinchi sezonniki bor. Mana boshqa bor, mana очки lardan mana bor. Ko'ringlar, mana qizil bor, og'ziga mana bor, og'ziga, betga mana shu narsa bor. Betga mana zo'rda. Gaplarni kiyimlarda o'zinglar ko'rsanglar bo'ladi. Shu mana papkalarga o'tamiz, tekshirib tashlaymiz. Mana papkalardan ko'rdik, boshqalar ko'rmadikmi? Mana nechta bor? Olti, 9 ta bor ekan papkada. To'qqizta bor, to'qqizta. Ishtonlardan mana ko'ryapsizlar. Mana bor. Mana kiygizsak, mana oq kiygizish kerak bu ustiga. Mana boshidagi yemadi, boshida mef yemadi. Шлем ni boshqa bir narsa kiyish kerak. Mana oq, mana bo'lmaydi bu. Mana endi oyoq kiyimlarda mana ko'ryapsizlar, mana bor, mana bor, mana bor. Qaranglar, kimda bor? Mana mana ham bor. Mana yo'q endi. Uziga bor, multiga bor. Mana ko'ryapsizlar, o'zilar bor narsa o'zi to'xtatib ko'ra olasizlar. Ko'p. Mana, Nima kerak? MX motor yoqtirganim uchun oltitaga qo'ygan bo'lsam. Bu ham mana Ashes fade, blood runs clear. Crime was whisper. I can. Mana sekin pastga ham o'tiramiz. Bu yerga yo'q. Mana Ilmot, mana ikkita, keyin mana uni ko'ramiz. Mana bo'ldi, endi mashinalarni ko'ramiz. Mana bitta bor. O'zlar ko'ra olasizlar. İyi bo'lsalar, iyi bo'lsa qolib ketmasin, mana iyi bo'lsalar. İyi bo'lsalar sekin. Mana. Jalod bunday qilamiz, jalod qilamiz. Bunday qilamiz. To'xtatish kerak. Mana. Qo'yganmi, ko'madigan. Ko'madigan qo'yilmabdi, bu qo'yilibdi. Ko'madigan. Pastga bo'lsa. Mana buni pastga qo'yib qo'yamiz. To'g'risi, mana Edwardda mana bu narsalar bor. Ko'rishlar o'zinglar. Bitta kristal ham bor, mana 85 ta bunaqa bor. Keyin yana ko'rasizlar, hozir ko'rishlar mumkin. 4ta yarimta ham yetmagan ham bor. Hechlardan yo'q. Mana endi Kerak qorovul bu shirin. Shuni qilamizda. Hop. Bo'ldi. Ustimda Qilamizda. yangi tanish. Bu qilamizda. Mana shunday qilsak 4ta bor. Mana bu hali 1. Boshlaganda ham o'xshamaydi. Bu full. Gradusni hidi. Full. Tamaki sasiydi. Ikki, 3. Okamiz 2000-yil, okey. Pekat qo'yish kerak, keyin cho'lim qo'yish kerak. Bunga uchta kerak. Uchtaga qiladigan nechta? 5ta qiladigan ahvol yo'qmi? Buni uchtaga qilib tilchat qilsa bo'ladi. Kerakliga ajraydi. Odamga qarab tanishganda hech ham filtr Hali boshida xunuk ketiladi. Nimaligini ham bilmaydi. Buni ham qo'shib yubordik. Bir oddiy rangsiz Sekin boshqa tahlidi. ikki rangi bor. Bu full. Mana qarang. Qilishga bitta yetyapti, ikki ko'ramiz. Faqat yaxshilik tilaydi. Ko'chmas mulk qo'lda. Akalar, shu bilan videomiz tugadi. Sog' omon bo'lasizlar, xayr, sog' omon bo'linglar. Xayr. Like va obunani unutmanglar.